Bir-biringga urilmay, turtilmay, qo'ylarga o'xshamasdan normali taxlanib tur hammang. Aytganimni qilmaganingni og'zimdagi жвачка bilan o'ldiraman, ishan. Maktabimiz direktori Dumbledor bobo, bir urishib qo'ying bo'lardi. Ajinaga berib yuboraman hammangni. Professor, urishing devdim, детский lashing demovdim. Ha, mayli, davom etamiz. Hammang Dumbledor bobo deb chaqir uni. Bu yerga kelib katta xato qildikmi deymanda, Sadri. Maktabda jirtillamay hammang normalli yur, qoidalarga asoslanib. Aytganimni qilmaganingni kallamdagi shapkamga qamab uraman, tushundinglarmi? Xullas, Hagrid pochcha, endi sehrli tayoqcha olishim kerak. Ha, G'ayrat, ochkingga uray, ha. Bahodir akam do'konidan olsang bo'ladi. Xolid opani yonida. E, kim bor? Assalomu alaykum. Uyimizdagi molxona bundan shinamroq edi. Xuddikiligini qara. Aka, akasi-yu, kim bor? Voy jallod. E, kim bor, e, chaqiryapman. Qaysi og'zingga oshpalov baqiryapti? Evvel, sanmiding turqingga tepsin sani. Bashara qursin. Hozir tushaman.